Ayollarimizga eng kerakli narsalardan biri bu kundalik ishlarni yengillashtirib, vaqtni tejab beradigan texnikalardir. Goodwill GWM 820G esa zamonaviy dizayn va qulay funksiyalarni o'zida birlashtirgan aynan shunday kir yuvish mashinasi. Bu modelning eng qulay joylaridan biri intensiv yuvish, qo'shimcha chayish va bug' bilan yuvish kabi qulay funksiyalarning mavjudligidadir. Bundan tashqari, kechiktirilgan start funksiyasi orqali yuvishni o'zingizga qulay vaqtga sozlashingiz mumkin. Goodwill GWM 820G modeli bir martada 8 kilogrammgacha kir yuvish imkoniyatiga ega bo'lib, kundalik foydalanish uchun juda ham qulay. 1200 aylanish tezligi esa kiyimdagi ortiqcha namlikni kamaytirib, qurishini ancha osonlashtiradi. Inverter Direct Drive motor texnologiyasi energiyani tejamkor ishlatib, mashinaning yanada barqaror ishlashini ta'minlaydi. Bug' bilan yuvish funksiyasi kiyimlarni yanada tozaroq yuvishga yordam beradi. Baraban tozalash funksiyasi esa mashina ichki qismini doimo toza saqlashga xizmat qiladi. Agar sizga ham mana shu kir yuvish mashinasi qiziq bo'lsa, izohlarda plyus belgisini qoldiring. Haykancha, barcha Goodwill texnikalarini Goodwill.uz sayti orqali xarid qilishingiz mumkin.